Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşe'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Yakında men bir savol javoblar bo'limimizga kelgan xat, savol va murojaat bilan tanishib chiqqanimdan so'ng unga qisqacha javob berganimdan so'ng bu mavzuni siz azizlarga kengroq yoritib berish kerakligini anglab yetdim va ushbu suhbatni sizlarni huzuringizga taqdim qilishga qaror qildim. Alloh taolo bu ishni o'zi qabul aylasin va barchamizga manfaatli qilgan bo'lsin. Mazkur maktubda yozilishicha maktub egasi aytadiki, men Odnoklassniki deb atalgan ijtimoiy tarmoqda bir hadis deb atalgan matn bilan tanishib, uni o'sha tarmoqda ishtirok etayotgan dinga, musulmonchilikka aloqasi bor, shu mavzuda ma'lumot almashib turadigan, muhokama qilib turadigan kishilar bilan bir muncha muddat gap so'z qilganimizdan keyin sizga ushbu maktubni yozishga qaror qildim deydi. So'ngra o'sha maktubda aytilishicha mazkur tarmoqdagi ishtirokchilaridan bir qiz hadis deb aytib bir qissani keltiribdi ekan. Qissani muxtasar qisqa ma'nosi shuki, buyuk sahobiy mo'min musulmon ummatining Rasuli Akram alayhissalotu vassalomdan keyingi ikkinchi shaxsi bo'lgan Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Madinai Munavvaraning ko'chalaridan birida ketayotib bir ayolga ko'zlari tushib ekan. Haligi ayolni ko'zi nihoyatda chiroyli ekan. Hazrati Abu Bakr o'sha chiroyli ko'zga mahliyo bo'lib o'rinlaridan qimirlay olmasdan mazkur go'zallikka ishq tushib to'xtab qoptilar ekan. Buni haligi ayol ham fahmlab Hazrati Abu Bakr unga gap aytgan ekan, siz shoshmay turing, mani bir ishim bor edi debdimi, bir narsani bahona qilib u yerda hatto aniqa aytilgan uyiga boribdi. Keyin bir muddatdan keyin bir odam kelib Hazrati Abu Bakrni qo'llariga bir demak idishda tovoqda narsani tutibdilar. Keyin ochib qarasalar ikkita ko'z turganimiz. Ma'no shuki haligi ayol borib o'zini ko'zini o'zi o'yib chiqaribdi-da tovoqqa solib mana shu ko'z uchun menga bir odam qarab mana shu holatga tushdi. Undan ko'ra mani ko'zni o'yib berganim yaxshi mani degan ma'nodagi ishni qilibdi ekan. Keyin Hazrati Abu Bakr izlab, so'rab qilib topib borib, haligi ayolni uyidan so'rasa, hozir u kishini dafn qilib keldik degan gapni aytilibdi ekan. Ana o'sha narsani hadis deb haligi qiz Odnoklassnikiga qo'yibdi ekan. Maktub menga maktub yozgan kishini aytishlariga qaraganda u ko'pchilikka yoqibdi. Haligi juda zo'r narsa qoyil qoldik degan belgini qanchadir odam o'sha axborotning tagiga qo'yibdi. Ba'zi birlari juda zo'r narsa ekan, biz hozirgacha bundan bexabar ekanmiz, bu ma'noda hadis ham bor ekanu degan ajablanish, ta'kidlash, xursandchilik gaplarini ham
yozgan ekan. Ana endi maktub egasi aytayaptiki, men mana shu narsa durust emasligi, bu narsani noto'g'ri bo'layotganligi to'g'risida tushuntirishga urinib ko'rdim, lekin birov buni tushunishni xohlamayapti. Shunga siz nima deysiz degan ma'nodagi xat. Mana shu juda katta musibatimiz hisoblanadi. Xabarlarni aniq, ochiq, oydin manbasiga, maslariga qaramasdan naql qilish masalasi, hadismas narsalarni hadis deb aytish masalasi katta muammo hisoblanadi. Avvalo men aytib o'tmoqchimanki, hozirgi axborot texnologiyasi, ma'lumot almashish uslublari, buni tarmoqlari, telefon bo'lsin, kompyuter bo'lsin, elektr pochta bo'lsin, ana hozir haqida so'z ketayotgan ijtimoiy tarmoqlar bo'lsin, hammasi yaxshilik uchun, insonlarni uzog'ini yaqin qiladigan, og'irini yengil qiladigan vositalar bo'lib, insoniyatga yengillik yaratish, baxt-saodatga erishish yo'lini osonlashtirish maqsadida qilingan. Lekin ming afsus bo'lsinki, siz bilan biz ana o'sha yaxshi niyatni yaxshi niyat bilan davom ettirmasdan ba'zida noto'g'ri taraflarga ishlatish holatlari ham bo'ladi. Jumladan o'sha Odnoklassniki deb atalayotgan ijtimoiy tarmoqdan juda ko'p odamlarning shikoyatlari bor. Yaxshilik, bilim ma'rifatni ziyoda qilish o'rniga fohishalik, harom xarish, odobsizlik, insonsizlik va bo'lmag'ir har xil narsa ko'proq tarqalish ham bor. Ana o'sha tarmoqdan foydalanayotgan dindor kishilar ham o'zlarini, demak, boshqa tarafdan imkonlari yo'q bo'lganligi uchun bo'lsa kerak, ana shu yerga kiradilar, o'zlari xohlasalar ham, xohlamasalar ham yuqorida aytib o'tilgan noshar'iy gap-so'zlarga, suratlarga, ma'lumotlarga, to'qnashuvlarga, demak, borib qadaladilar. Mayli, o'shining ichida demak diniy ma'nodagi so'zlar ham bo'lyapti ekan. Lekin hozirga aytib o'tgan qissani Hazrati Abu Bakr radhiyallohu anhu dek ulug' zotga nisbat berib, buni hadis deyish to'g'ri bo'ladimi? Albatta, Hazrati Abu Bakr dek ulug' zot ko'chada nomahram ayolni ko'rib, ko'rganda ham uni ko'zini ko'rib, ko'zini go'zalligidan mahliyo bo'lib, ko'chada qoyil bo'lib qatib qoladigan darajadagi odam emaslar. Buni aql ishlatib bilib olsa ham bo'ladi. Bunaqa narsalarga o'lchov bor narsa. Har qanday xabarni olib hadis ekan deb aytaverish to'g'ri kelmaydi. O'zimiz o'ylab ko'raylik. Islom ummatini Rasul Akram alayhissalotu vasallamdan keyingi ikkinchi shaxsiyati ko'chada ketayotib begona nomahram ayolni ko'rib, uni ko'ziga diqqat berib, ko'ziga mahliyo bo'lib, unga oshiq bo'lib, ko'chada to'xtab turib qolish darajasi u zotdek kishilarga mutlaqo to'g'ri kelmaydigan narsa. Ular Allohdan qo'rqarlar, taqvo qilganlar, qo'rqanda ham oliy darajada qo'rqanlar. Hazrati Abu Bakr radhiyallohu anhu ning siyratlariga, sifatlariga, umuman sahobalarning siyrat sifatlariga bu holat mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Agar hadis bo'ladigan bo'lsa, aniq aytish kerak. Uni kim rivoyat qildi, sanadi qanday, qaysi kitobda keldi, hammasini aytish kerak. Yo'q yerdan to'qilgan bir bo'lmag'ir islom shariatiga, odob axloqiga to'g'ri kelmaydigan qissa, bo'xton to'qilgan narsani hadis deb kishilarga taqdim qilmasligimiz kerak bo'ladi. Shu ma'noda qadimdan yaxshi niyat bilan, lekin shariatdan bexabar holda to'qilib qolgan qissalar, hikoyalardan umuman
ehtiyot bo'lish kerakligi haqidagi eslatmani ham aytib o'tishimiz kerak. Nafaqat Hazrati Abu Bakr radhiyallohu anhu yoki boshqa sahobalar, balki keyinroq o'tgan imomlar, mashoyixlar, ustozlar haqida ham aqlga, shariatga, voqelikka to'g'ri kelmaydigan gaplar bor. Ba'zida o'sha azizlarga bo'lgan muhabbatni ziyodaligidan, ularni boshqalarga o'ta namuna ekanligini eslatish uchun yaxshi niyat bilan, lekin ilimsiz ravishda mubolag'ali darajada to'qilgan hikoyalar bor. Misol uchun Hanafi mazhabining asoschilari ulug' imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhini madhlari to'g'risida, manoqiblari to'g'risida ham shunga o'xshagan qissalar ko'p. Mana esimda bir majlislardan bir majlisda kishilarni uylarida bo'layotgan marosimlarda bir kishi so'rab qoldi. Hazrati Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayh bir kechada Qur'oni Karimni bir oyoqda turib bir necha marta xatm qilar ekanlar. Shu to'g'rimi degan ma'nodagi gapni so'rab qoldilar. Haqiqatdan odamlarning ichida mana shunday gaplar bor. Abu Hanifa rahmatullohi alayh yoki boshqa imomlar o'tgan azizlarimizni ibodatda puxta ekanliklari, ibodatda peshqadam ekanliklarini ta'kidlash ma'nosida o'ta mubolag'alik darajada yolg'on gaplarni ham to'qiladi. Mana o'sha savol beruvchi va o'sha yerda o'tirgan kishilarga buni aytib berdim. Agar shu gapning o'zini Hazrati Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayh eshitsalar juda qattiq xafa bo'lardilar. Chunki u kishi ilmlari yuqori darajadagi zotlar, avvalo Qur'oni Karimni bir kechada xatm qilish makruh ekanligi to'g'risidagi diniy hukmni yozgan inson bu kishi. Musulmon ummati, ulamolar hamma ittifoq bilan Rasul Akram alayhissalotu vassalomning sunnatlariga suyangan holda Qur'oni Karimni eng oz muddatda xatm qilish 3 kundir deb aytganlar. 3 kundan oz vaqtda xatm qilish imkoni yo'q. Agar qilganda urinish bo'lsa ham shoshilganidan Qur'oni Karimni tajvidiga e'tibor qilmasdan, harflarni to'g'ri chiqarmasdan tezlayman degan ma'noda buzib o'qib qo'yish, demak, xavfi bor. Shuning uchun eng kamida 3 kun va undan ortiqda xatm qilish kerak degan qaror chiqqan. Buni hamma ming yillab o'tgan muddatdan beri biladi. Endi birov o'zicha Imom Abu Hanifani maqtayman, u kishini ibodatlarini juda yuqori va oliy saviyada ekanligida odamlarni havasi kelsin, shundan o'rnak olsin degan maqsadda yolg'ondan bir kechada bir necha marta xatm qilar ekanlar devorishni o'zi, demak, noto'g'ri ish. Shariatga xilof ish, sunnatga xilof ish va Abu Hanifa rahmatullohi alayhni o'zlari chiqargan fatvoga, o'zlari qilmagan, demak, amalga mansub deb aytishdan iborat bo'ladi. Undan so'ng o'sha qissadagi bir oyoqda turib degan gap ham juda o'ylanmasdan aytilgan gap. Xo'p, Qur'onni ikki oyoqda turib o'qisa savobi ozu, bir oyoqda turib o'qisa savobi ko'p bo'ladi degan gap bormi? Unaqa gap yo'q. O'zini o'zi ibodatda qiynashga bizning shariatimiz tamoman, demak, muvaffaq kelmaydi. Qanday qilib ikki oyoqda turishi mumkin bo'lgan inson o'zini o'zi qiynab bir oyoqda turib kechasi bilan Qur'onni bir necha marta xatm qilishi mumkin? Bu mutlaqo noto'g'ri gap. Tushunmasdan aytilgan gap. Ana shu narsalarni qissa ekan, Abu Hanifaga rahmatullohi alayh borib taqalar ekan yoki Hazrati Abu Bakr radhiyallohu anhu ni sifati ekan deb aytib yurishimiz o'ta bilimsizligimiz bo'ladi.
aqlni, farosatni ishlatmaganligimizni namunasi bo'ladi va bular esa foydadan ko'ra ko'proq zarar keltiradigan narsalardir. Agar o'sha o'tgan azizlarni siyratlaridan, sifatlaridan, amallaridan, axloqlaridan o'rnak olaylik desak, bir-birimizga o'shunaqa ijtimoiy tarmoqlarda bo'ladimi, boshqa vositalarda bo'ladimi, yuborib ana shundan bahramand bo'lishni orzu qiladigan bo'lsak, ishonchlik, hamma tarafdan tekshirilgan kitoblarni o'qiylik. Haqiqatdan sahobai kiromlarning hayoti yo'lchi yulduz hammamiz uchun. Ularni har birini sifatini, siyratini, taqvosini, odob axloqini, o'zini tutishini yaxshilab o'rgansak va o'zimizga tatbiq qilishga o'tadigan bo'lsak, juda ham yaxshi bo'ladi. Buni qilishimiz kerak. Lekin haligindaqa yolg'on, bo'xton, tuhmat, aldamchi ma'lumotlarga berilib, o'zimizni shariatimizga xilof bo'lgan narsalarni shariatdagi muqtado bo'lgan, orqasidan ergashishimiz lozim bo'lgan ulug'larimizga nisbat berib, maqtanib yurmasligimiz kerak. Hadis va hayot silsilasini 7 kitobi sahobalarning hayotlariga bag'ishlangan. Ana birinchisi shu Hazrati Abu Bakr bilan Hazrati Umarlarga 1 kitob bag'ishlangan. Hazrati Ali bilan Hazrati Usmon radhiyallohu anhumolarga yana 1 kitob bag'ishlangan. Xo'p, Ahli Bayt Rasul akram alayhissalotu vasallamni oilalari, ya'ni ahli baytlariga va bashorat berilgan, jannat bashorati berilgan sahobalardan qolgan 6-tasiga alohida 1 kitob bag'ishlangan. Muhojir sahobalarga 1 kitob, Ansoriy sahobalarga 1 kitob. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning xonadonlaridagi ayollar, nubuvvat xonadoni xonimlari degan 1 kitob va Muhojir ham Ansoriy ham bo'lmagan sahobalarga bag'ishlangan 1 kitob bor. Mana shu kitoblarni o'qiylik. Bunga o'xshagan sahobalar, o'tgan allomalarimiz, imomlarimizning haqidagi kitoblar ko'p. Ana shularni ishonchlik bo'lganlarini o'qib, ana o'rganaylik, bir-birimizga aytaylik, ijtimoiy tarmoqlar orqali yoyib, hammani xabardor qilaylik. Ana shu savob bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Bu dunyomizda ham, oxiratimizda ham manfaatli ishlardan bo'ladi. Asosi yo'q. Kimdan chiqqanligini, demak, hech qanday ishorasi yo'q. Buni ustiga bo'xtot, tuhmat, o'zi yuzidan oddiy odamlarga chiroyli ko'rinsa ham, aslida shariatimiz ta'limotlariga xilof bo'ladigan qissalarni, hikoyalarni hadis deb aytib tarqatmasligimiz kerak bo'ladi. Mana bu narsalarni umumiy qoidasini aytib o'tdik. Mana shunga taqqoslab mazkur demak manbasi betayin bo'lgan, kimdan rivoyat qilinganligi aniq bo'lmagan narsalarni hadis demasligimiz kerak bo'ladi. Ko'plarga tarqatmasligimiz kerak bo'ladi. Ana ishonchli ma'lumotlar yetarlik, balki yetarlidan ham ko'p darajada bor. Ana shularni o'rganaylik, ana shularni bir-birimizga aytaylik, yozaylik, tushuntiraylik. Inshaalloh mana shu holatda hamma ishlarimiz yaxshi bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni faqat ishonchli xabarlarni o'rganishga, o'rgatishga, tarqatishga nasib qilsin. Yuqorida aytilgan kabi noto'g'ri ishlardan o'zi saqlasin, bunday narsalardan chetda bo'lishimizni ta'minlasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.